Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana bugun to'qimachilik korxonalari jihozlari fanimizning 3-chi ma'ruzasi. 3-chi ma'ruza mavzumiz tozalash jarayoni, usullari va mashinalari. Mavzumizning rejalari esa 1-chi rejamiz tozalash jarayonining maqsadi, mohiyati va tozalash usullari. 2-chi rejamiz esa tozalash organlarining garnituralari, zamonaviy tozalash mashinalari. Endi titilgan va aralashtirilgan tolali mahsulotlarni tozalash jarayonidan o'tkaziladi. Tozalash 2 bosqichdan iborat bo'ladi. Tolalar va nuqsonlar orasidagi bog'lanmani buzish, ikkinchisi esa nuqsonlarni tolalardan ajratish. Paxta tolasini tozalash paytida titish ham sodir bo'ladi. Natijada mahsulot maydaroq bo'lakchalarga bo'linadi va nuqsonlar ochilib qolganligi tufayli ular to'laroq ajratiladi. Titish va tozalash jarayonida ko'pincha bir vaqtda sodir bo'layotgandek kuzatilsa-da, ular alohida jarayonlar sifatida amalga oshadi. Bo'lakcha oldin titiladi, so'ngra tozalanadi. Oldin tozalanib, keyin titilmaydi. Aynan shuning uchun ham titish va tozalashni ajratib alohida o'rganish tavsiya etiladi. Tozalash jarayonining maqsadi bu tolalar aralashma tarkibidan yumshoq va qattiq nuqsonlarni ajratib, tolalarni tarashga tayyorlashdan iborat. Tozalash jarayonining mohiyati esa tola bo'lakchalarini zarbiy ta'sirlar natijasida yanada mayda bo'lakchalarga ajratib, nuqson bilan tolaning ilashish kuchini kamaytirish orqali nuqsonlarning oson ajralishini ta'minlashdan iboratdir. Tolalar aralashmalarini tozalashda mexanik, aerodinamik va elektropneyma mexanik usullar samarali ishlatiladi. Mexanik tozalash usulida erkin va qisilgan holatda harakatlanayotgan titilgan tolalar ishchi organlarning zarbiy ta'sirida yanada maydaroq bo'lakchalarga ajratilib tozalanadi. Aerodinamik tozalash usulida esa tolalarning havo oqimi yo'nalishida harakat trayektoriyasini keskin o'zgartirish orqali ular tarkibidagi nuqsonlarning inertsiya kuchlari ta'sirida ajralishi amalga oshiriladi. Elektropneyma mexanik tozalash usulida esa harakatdagi tola bo'lakchalari kundalang kesimlarida elektr zaryadlarining ta'siri natijasida nuqsonlarning ajralishi sodir bo'ladi. Bu yerda tozalash organlari, ya'ni o'sha tolalarni tozalash organlari birinchi qoziqchalik bo'lishi mumkin, yoki shtiftli bo'lishi mumkin, pichoqli bo'lishi mumkin, arra tishli disklar bo'lishi mumkin, xivichsimon bo'lishi mumkin. Organlar yoki ignali planka yoki shakldor disk yoki arra tishli sirt orqali o'sha tolalar tozalanishi mumkin. Yigirish korxonalarida dastlabki tozalash, asosiy tozalash va aerodinamik tozalash mashinalari ishlatilmoqda. Ushbu mashinalar chimdi tozalash, zarbiy tozalash va aerodinamik tozalash organlari yoki moslamalari bilan jihozlangan. Zarbiy tozalash pichoqlar, qoziqlar, xivichlar va arra tishli disklar bilan jihozlangan 1 barabarli, 2 barabarli va 6 barabarli tozalagichlarda amalga oshiriladi. Zarbiy tozalash mashinalarining ishchi organlari disklardan iborat bo'lib, ularga pichoqlar mahkamlanadi. Pichoqlarning profili to'g'ri to'rburchakli shakldor hamda 1 yoki 2 tomonlama o'yiqli bo'lishi mumkin. Bunday ishchi organlar pichoqli baraban deb ataladi. Ularni gorizontal titkich qiya tozalagich kabi mashinalarda o'rnatiladi. Bu yerda ana gorizontal va vertikal ta'minlovchi tozalagich. Ana asa gorizontal, besi esa vertikal ta'minlagich tozalagichlar rasmi keltirilgan. Bu yerda esa klasniklar va ularning o'rnatilishi, qay tartibda o'rnatilishi sizga rasmlari keltirilgan. Klasnikli panjaralarni ishlatishning quyidagi kamchiliklari mavjud. Ya'ni klasnikli panjaralarni ishlatishning quyidagi kamchiliklari bular: birinchisi, yigirishga yaroqli tolalar nuqsonlar bilan birgalikda chiqindilar kamerasiga o'tib ketadi. Ya'ni yaroq tolalar nuqsonlar bilan birgalikda chiqindilar kamerasiga o'tib ketishi mumkin. Tolani isrofgarchiligi bo'lishi mumkin. Keyingisi esa chiqindilar kamerasidagi yengil nuqsonlar havo oqimining ta'sirida kanalsizliklar orasiga surilib, tolalar aralashmalarga qaytadan qo'shilishi sodir bo'ladi. Yigirish korxonalarida qo'llanilayotgan tozalash mashinalarini shartli ravishda 3 turga ajratish mumkin.
Dastlabki asosiy ve aerodinamik tozalash mashinalari. Titib tozalash agregatlarida tozalash mashinalarining yuqoridagi tartibda ishlatilishi tolalarning shikastlanishini kamayishiga va mahsulot sifati oshishiga ham xizmat qilmoqda. Bu usulda tozalash organlarining zarbiy kuchlari tutamga yo'naltirilgan. U ta'minlash organlarining ostidan chiqib turadi. Zarbalar ta'sirida tutam silkinadi va deformatsiyalanadi va shunda tutamdan kichik chang yoki o'sha ifloslar ajralib chiqadi. Dastlabki tozalash mashinalariga qiya tozalash mashinalari va 1 va 2 barobarli tozalash mashinalari misol bo'la oladi. Ushbu mashinalarda qoziqli, pichoqli, shtiftli garnituralar ishlatiladi. Tozalash mahsulotlari tozalash asosan erkin holatda amalga oshiriladi. To'qimachilik korxonalarida uni Silien, ya'ni BioRiter firmasini yoki MaxFlow yoki SLP yoki SPM Fetruchiller firmasini yoki Duosliner B390L yoki Marzolli dastlabki tozalash mashinalari samarali ishlatilmoqda. Endi bu yerda Riter firmasining o'sha B12 va Marzolli firmasini tozalash mashinalari keltirilgan, bir barobarli Riter, bir barobarli Riter tozalash va ikki barobarli Marzolli. Ana bu yerda ikki barobarli Marzolli firmasining tozalash mashinasi, uchinchisi esa VSI esa turusilli qoziqchali baraban tozalash, qoziqchali barobarli tozalash mashinalarining rasmlari keltirib o'tirilgan. Ana yuqoridan tushyapti, bahri bir barobarli Riter firmasida o'sha qoziqchalar orqali tolalar tozalanadi bu yerda. İki barabarlı bir yerde ise qoziqli dastlabki tozalash mashinalari. Endi tozalash organlarının garnituraları, rasmları keltirilgan, qayta tartibda garnituraları, arra yoki ignasimon bo'lishi bu yerda rasmları keltirilgan. Asosiy tozalash mashinalari bular Uniflex B60 Riter, SLS1, SLS yoki SLS4, Slenomat, Spemas, Truchiller yoki B37, B38 Marzolli modellari misol bo'la oladi. Mazkur tozalagichda igna va arra tishli organlar birga qo'llanilgan bo'lib, tozalash tizimi qisqaligi bilan ajralib turadi. Ushbu mashina kalta va o'rta tolali paxtani tozalashda samarali ishlamoqda. Slenomat sistemasdagi tozalagichlar mahsulot bilan ta'minlashda ta'minlovchi aralashtiruvchi bunkerlar, qurilma, tituvchi tozalovchi va aralashtiruvchi mashinalar ishlatilishi mumkin. Tozalagichlar texnologik jarayon quyidagicha amalga oshiriladi. Ya'ni bu yerda silinar turchillarning CLS1 barobarli va CLS3 barobarli tozalagichlari qay tartibda ishlashi, mana bir barobarlisi, mana bu yerda 3 barobarli tozalash mashinalarining o'sha ishlash prinsipi bu yerdan kelayotgan tolalarni mana bu yerlardan o'tib tozalanadi. Aerodinamik tozalagichlarning vazifasi toladan qolgan chang va kalta tolalardan tozalashdan iborat. Aerodinamik tozalagichlarning ishlash prinsipi ikki xil bo'lib, ularning birinchisi metal parchalar va boshqa og'ir jismlardan inersiya kuchi va inersiyasidan farqlanishiga, ikkinchisi esa perfosirtlarning ikki tomonlama havo bosimining farqlanishiga asoslangan. Aerodinamik tozalagichlarning bunkerli yoki quvurli ko'rinishlarida bo'lishi mumkin. Bu yerda dunyo mamlakatlarida to'qimachilik korxonalarida Sikuromat yoki Siperomat, Distex, LT, LB yoki shu kabi tozalagich paxta tolasini tozalash mashinalari ishlatiladi. Bu yerda ana birinchisi A'si, bu yerda Deltoxide Truchiller filmasining tozalash mashinasi, B'si esa A21 Riter tolalarni changsizlantiruvchi ta'minlovchi mashinalarining suratlari keltirilgan. Ana og'ir jismlarni tozalash mashinalari. Mana yuqoridan kelayotgan tolalar havo oqimi yordamida keyingi jarayonga o'tkazish jarayonida mana bu bo'shliqqa o'sha tolalar orasidagi og'ir jismlar tushib, og'ir jismlardan tozalanadi. Mana bu yerda ham xuddi shunday og'ir jismlar bu yerga tushib ketib, tolalar orasidan o'sha tolalar og'ir jismlardan tozalanadi. Bu yerda begona jismlarni nur yordamida aniqlash va havo zarbi bilan tozalash mashinalari. Mana nur yordamida aniqlanadi, havo ta'sirida havo zarbi bilan tozalanadi. Endi tolali
bo'lakchalarni suruvchi ventilator yordamida pneumo o'tkazgichlardan o'tib, tolalar bir me'yorda tarqatib beruvchi moslama zaslonka orqali turli sirtga urilib, tezligini yo'qotib pastga tusha boshlaydi. Bunkerning quyi qismida joylashgan to'rli teshikdan havoni so'rib oluvchi ventilator tolalarini pneumo o'tkazgichga uzatadi. Ajralgan chang va kalta tolalar perfosir teshiklardan o'tib, chang kamerasiga kalta tolalar esa kameraga tushib, pneumo o'tkazgichlardan haydovchi ventilator yordamida filtr kamerasiga yuboriladi. Changsizlantirilgan tolalar ventilator orqali keyingi mashinalarga uzatiladi. Endi yanada sizlarga tushunarli bo'lish uchun o'sha Ritter firmasining B15 tozalash mashinasining video roligini qo'yib beraman. Yanada sizlarga tushunarliroq bo'ladi. Mana yuqorida o'sha titish mashinalaridan kelayotgan tolalar mana soatiga 2400 kilogrammgacha o'sha tolani tozalab beradi. Mana orta o'sha setkalik nimaga qoziqchalik barabarlar orqali tolani ushbu sirt ustiga urish natijasida o'sha tolalarni ichiga aralashgan turli iflosliklardan tozalanadi. O'sha bu yerda Ritter firmasining texnologik sepochkasi mana birinchi mavzuni titish, ikkinchi esa ichiga tolalar esa kelib mana bu yerda o'sha B15 mashinalarida tozalanadi. Mana kelyapti. O'sha quvurlar orqali tolamiz kelib, mana ishchi kameraga tushib, ishchi kamerada esa mana urilishi, o'sha sirtga urilishi natijasida o'sha tolalarni ichida bo'lgan mayda ifloslar mana ifloslar tushib ketyapti. Mana urilishi natijasida o'sha mayda ifloslar yoki chigitni siniqlari bular o'sha tozalanib keyingi bosqichga tola yanada tozaroq bo'lib o'tib ketadi mana bu yerda. O'sha ifloslar qanday tozalanib mana to'lgandan keyin o'sha musor nimasi ajratilib yana o'sha maxsus so'ruvchi quvurlar orqali keyingi jarayonga o'sha quvurlar musorlar olib ketiladi. Bu yerdan ana qarab turing, ham tozalash, aralashtirish, bu yerda ham ikkita jarayon ketadi. Tozalanadi, bu yerda titilgan paxta kelib, mana bu o'sha B15 tozalash mashinasida tolalar ham aralashtiriladi, ham tozalanadi. Hozircha shular, keyingi mavzularimizda yanada batafsilroq siz bilan ko'rib o'tamiz. Sog' bo'ling.